O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2022-yil 22 sentyabr kungi ichki ishlar organlari xodimlarining xizmat, jangovar, jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini tashkillashtirish to'g'risidagi 383 son buyruq talablariga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibiga haftaning har chorshanba kunlari belgilangan tartibda o'quv mashg'ulotlari o'tkazilib kelinmoqda. Xususan joriy yilning 4 sentyabr kuni boshqarma apparati shaxsiy tarkibi uchun saf tayyorgarlik mashg'ulotlari va jangovar qurollarning taktik texnik xususiyatlari yuzasidan amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Tashkil etilayotgan mashg'ulotlarda O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari saf nizomi talablaridan kelib chiqib, xodimlar bilan safda turish va yurish, harbiycha salomlashish, ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan har bir xodim o'zining shaxsiy intizomi hamda xizmat kiyimini ozoda kiyishi bilan namuna bo'lishi kerakligi hamda jangovar qurollarning taktik texnik xususiyatlari bo'yicha to'liq tushunchalar berildi. Aytib o'tish joizki, o'tkazilayotgan bu kabi o'quv mashg'ulotlaridan ko'zlangan asosiy maqsad xodimlarning jismoniy va jangovar tayyorgarliklarini yanada oshirish hamda har qanday vaziyatda ham xizmatga shay turishlarini ta'minlashdan iboratdir. O'quv mashg'ulotlari davom ettirilmoqda.